Yana pand bu manga nima munosabat? Sanga gap yo'q deymanu, ammo san sabab mani boshimda muammo. San asabimga tegmagin hommi, san bo'lmas, sen boshqasi bor. Nega keldingiz? Jahlingiz chiqyaptimi? Balki rashklanayotgandirsiz, a? To'g'risini ayting. Afsuslanmaysiz. Endi yo'q. San bilan yaqindan tanishib oldik. O'zing boshlagan o'yinda o'zing yutqizding, kichkintoy. Ukam, aytdim-u bunaqa qizlar sinovdan o'tolmaydi deb. Ha. Bo'ldi, esingdan chiqar u qizni. Sanlarni qo'lingda o'yinchoq bo'ldimmi? Ha? Odammisan san, a? Borgan sari bildim sani, balki hatto manda eng aybladim sani. Borgan sari bildim sani, balki hatto sanda lek ayblading mani. Bo'ldi xato, bu man uchun bir dars. Ishontirma yolg'onlaringga, bas. Urinma, oqlama o'zingni, aldama ketganda tuyg'ularga dars. Ne, endi mani eshitmayapsiz? Aslida man.